2 yarim yildan beri dunyo girdobdan chiqa olmayaptimi? Demak, dunyoni o'zingiz tanlash vaqti keldi. Cyber and Wellness dunyosida biz bir joyda turib qolmadik. Biz uchun shu 2 yarim yil o'sish davri bo'ldi. Biz o'zgardik, imkoniyatlar topdik, insonlarni birlashtirdik va juda ajoyib natijalarga erishdik. 2020 yilda Cyber and Wellness tovar aylanmasi 25%ga 2021 yilda esa 55.7%ga 2022 yilning 4 oydayoq 33%ga oshdi. Tovar aylanmasining o'sishi bo'yicha yetakchi mamlakatlar: Germaniya, Rossiya, Serbiya, Qirg'iziston, Ozarbayjon, Vyetnam. Eng sezilarli o'sishni esa Turkiya ko'rsatmoqda. 37 mingdan ortiq Cyber and Wellness brand maslahatchilari yangi malakalarni yopdilar. Ulardan 115 nafari top malakani tashkil etadi. 76 ta Ruby Business Leaders, 24 ta Platinum Business Leaders, 10 nafar Diamond Business Leaders, 5 ta Global Business Leaderslar esa quyoshli Gretsiyadagi hashamatli uylarning kalitlarini qo'lga kiritdilar. Chon Dvikyong, Jan Ki Kim Zung, Vietnam, Elchin Yavuz Çoguplügil, Türkiye, Peynar Donmez, Türkiye, Tamara Gichiva, Bulgaria, Shahnaz Aliyeva, Azerbaycan. Ko'pchilik uchun chegaralar yopiq bo'lishiga qaramay, Cyber and Wellness brand maslahatchilari sayohat qilishda davom etishmoqda. 2 yil ichida sayohat dasturi 678 nafar ishtirokchini jamladi. Yangi brendlangan avtomobillar erkinlik va harakat tezligini qo'shimcha qildi. Avtoloyiha tufayli Cyber and Wellness brand maslahatchilari 2020 yilda har kuni, 2021 yilda esa har 18 soatda avtomobil egasiga aylanishdi. 2022 yilga kelib esa bu ko'rsatkich har 15 soatni tashkil etdi. Ushbu 2 yarim yil ichida biz nafaqat yangi mahsulotlarni chiqardik, balki bizning assortimentimizda bir nechta mutlaqo yangi liniyalar paydo bo'ldi. Ko'pgina mahsulotlarimiz nufuzli, milliy va xalqaro mukofotlarga sazovor bo'ldi. Eng so'nggi yangilik kompaniyamizning xizmatlari Vietnamda bo'lib o'tgan Asian Brands Awards'da munosib baholandi. Ammo Cyber and Wellness asosiy tuhfani tabiatga inom etdi. Chunki assortimentning 89%ida qadoq qatlamlari soni kamaytirildi va bu bilan biz resurslarni sezilarli darajada tejaymiz. Biz kelajakka ishonch bilan boqamiz va bizning rejalarimiz ulkan. Kompaniyaning marketing rejasiga umumiy malaka bonusi 5 million dollar bo'lgan yangi Infinity darajalari kiritilgan. Mahsulotlarimizga talab ortishi kutilayotgani sababli ishlab chiqarish qo'llami kengaymoqda va albatta biz butun sayyoramizning kelajagi haqida qayg'uramiz. Kompaniya va brend maslahatchilari yovvoyi tabiatni himoya qilish uchun 542 ming dollar o'tkazdilar. Yubiley yilida yangi o'rmon yaratish rejasi 2 barobar oshig'i bilan bajarildi. Bu yilgi ko'chatlarni hisobga olganda 100 gektar maydonga daraxt ekdik. 80 ming dona mahsulotlarimiz esa zarur bo'lgan mamlakatlardagi barcha muhtojlarga jo'natildi. Cyber and Wellness 2 yarim yildan beri biz ziddiyatlar va yopiq chegaralarga o'rin bo'lmagan farovon dunyomizni kengaytirmoqdamiz. Siz girdob hududlardan yuqorida bo'lishni xohlaysizmi? Welcome to Wellness.